Markaziy harbiy okrugga qarashli Forishtoq poligoni yaqinida navbatdagi xalqaro armiya o'yinlari va mudofaa vazirligi miqyosidagi musobaqalarga jangovar texnikalarni tashish uchun maxsus davlat temir yo'li inshooti foydalanishga topshirildi. Bu haqida Markaziy harbiy okrug matbuot xizmati xabar qildi. Markaziy harbiy okrug qo'mondonligi hamda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda kunduzgi va tungi vaqtlarda ishlaydigan Chimqo'rg'on temir yo'l hududida 3 milliard so'm mablag' evaziga maxsus dala temir yo'l stansiyasi qurildi. Jangovar texnikalar qo'riqlash guruhi uchun maxsus jihozlangan har bir vagonga 150 million so'm mablag' sarflangan. Ushbu vagonlarda jangovar xizmatni olib borish uchun bir qator qulayliklar yaratilgan. Ahamiyatlisi, harbiy texnikalar bilan harakatlanayotgan poyezd okrug qo'mondonligi tomonidan onlayn tarzda kuzatib boriladi. Eskisidan farqli ravishda okrugda birinchi bo'lib qisqa muddatda platformaning yon tomonidan harbiy texnikalarni ortish ishlari amalga oshiriladi. Chiqish maydoni esa betondan qilinishi og'ir texnikalarning sirpanib tushib ketishining oldini oladi. Tadbir so'ngida qurilish ishlarida yaqindan yordam bergan barcha xodimlar va harbiy xizmatchilarga esdalik sovg'alar va faxriy yorliqlar topshirildi.